Bismillahirrohmanirrohim. Azizlarim, mana kecha so'yilgan qo'y go'shti. Suyagidan ajrab ketaman deydi. Bir mana mana shu qo'yib qo'yildi. Ayrim so'ydi. Suyi ayrim, go'sht ayrim. Bunda tashlangan. Go'sht qanaqaligiga hozir yeganlar guvohlik beradi, lekin oshpazi qanaqaligiga go'shtni o'zi guvohlik berib turibdi. Go'sht qanaqaligi go'sht egasi guvohlik beradi. Go'sht joni. Mana vay vay vay. Bu bo'yin bo'ladi, bo'yin. Bo'yinga. Bunga pichoqni keragi yo'q, kapkir o'zidan ajrab ketadi. Bu amalda shu bo'lishim kerak. Nest nobud qilmanglar. Yo'q, yo'q. Qani to'lachi? Qo'rg'on qaynayverib, qaynayverib, qo'rg'on ham yog'da qaynab ajoyib bo'lib ketdi. Qo'lda bo'ladigan bo'lsa. Ko'targanda Beraman. Ko'tarilmayapti ham hatto. Bo'laverasan keyin shokir. Qachon? Namini bo'l o'zing. Cho'ta unaqa qilmayapti. Ajoyib. O'zing.